Hoy bolalar to'xtanglar. Ortga qayting, o'tmanglar. Yonuq-ku qizil chiroq. Amal qilingiz harchoq. To'g'ri, qizil chiroq. Mashina yo'qdir, biroq o'tib olardik zumda. To'xtatib qoldingizda. Bu ishingiz yaxshi emas. Yaxshilikka olib kelmas. Qani, turinchi bundoq, berayin biroz saboq. Ko'cha yo'lda yurganda maxsus yo'lakda yuring. Bunday yo'lak bo'lmasa, xavfsiz chap yo'lda yuring. Ko'cha yoki yo'llarda bolalar hech o'ynamang. Transport vositasiga sira-sira osilmang. Chang'i, konki, skateboardda to'silgan joyda o'ting. Yo'ldan o'tmoq istasangiz, qo'lga ushlab so'ng o'ting. Transport vositalarini faqat kuting bekatda. Ular to'xtagandan so'ng unga chiqing albatta. Jamoat transportiga chiqish orqa eshikdan, tushish esa albatta bo'lar oldi eshikdan. Avtobus, trolleybus, tramvayga chiqsangiz, ogoh bo'ling vazinxor, zinasida turmangiz. Yo'lni kesib o'tmoq uchun bordir yer ost usti yo'li yoki maxsus belgili piyodalar o'tish joyi. Svetofor bor joyda esa albat unga qiling amal. Yo'lni kesib o'ting ogoh, transportlarga bermay xalal. Bo'lmasa agar bular bari, avval chapga qarab o'ting. Yo'lning o'rta qismidan so'ng o'ng tomonga qarab yuring. Shularni agar bilsangizlar, yaqin kelmas xavf-xatar. Qoidaga amal qiling, bolalar, imkon qadar. Rahmat sizga, ko'p rahmat. Yodda saqlaymiz albatta. Derlar ki yo'l qoidasi bu umrning foydasi. Unga amal qilamiz. Odobli bo'lalarmiz.